Assalomu alaykum hurmatli talabalar. 4-kurs buxgalteriya hisob audit ta'lim yo'nalishiga audit fanidan keyingi mavzuyimizni tanishtiramiz. Ichki audit asoslari. Ushbu mavzuga ikkita reja qo'yilgan. Birinchisi moliya nazorat tizimida ichki auditning o'rni, ikkinchi rejamiz O'zbekiston Respublikasida ichki auditni tartibga solish masalasi qo'yilgan. Demak, ushbu audit fanida, demak, ichki audit asoslari fanini demak, sizlarga ushbu fan qanday ma'lumotlarni beradi? Demak, sizlar bilan biz hozirgi kunda tashqi auditni o'rganyapmiz, ya'ni tashqi foydalanuvchilar uchun audit xizmatini qanday bo'lishi haqida gaplashsa, endi bu aynan shu tashqi auditda ichki auditni ham bir qator bilib qo'yishingiz kerak bo'ladi, ya'ni korxonada ichki audit qanday faoliyat ko'rsatadi degan masalada. Xo'p, moliya nazorat tashkil etishda qanday amalga oshiriladi? Birinchisi, mablag'larni tashkil topish jarayoni bo'yicha, xo'jalik jarayonlari bo'yicha hamda moliya natijalari bo'yicha, demak, moliya nazorati tartibi shu tizim asosida tashkil etiladi. Ana endi moliya nazorat tizimining tarkibi subyektlar xizmat qiladi, ya'ni nazorat qiluvchilar bo'ladi. Bir vaqtda o'zining obyektlari bo'lib, u nazorat qilinuvchilar bo'ladi. Va nazoratning usul va vositalari tanlanishi bilan, demak, moliya nazorat tizimi tarkibi shu asosda tarkib topadi. Ichki audit deb o'zi nimaga aytiladi o'zi? Xo'p, tashqi auditda tushundik. Ichki auditda tushunchamiz berish uchun korxona boshqaruvining ijro etuvchi organi va tarkibiy bo'linmalar tomonidan O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlariga, ta'sis hujjatlariga va ichki hujjatlariga rioya qilinishi tekshirish va monitoring olib borish yo'li bilan ular ishini nazorat qilish va baholash, ma'lumotlarning buxgalteriya hisobi va moliyaviy hisobotda aks ettirishining to'g'riligi va ishonchligini ta'minlash hamda xo'jalik operatsiyalarini amalga oshirishning belgilangan qoidalari va tamoyillari, aktivlarning saqlanish hamda korporativ boshqarish prinsiplari joriy etish bo'yicha korxonaning tarkibiy bo'linmalari faoliyati o'rganiladi. Demak, ichki auditda, demak, korxonani boshqaruvni ijro etuvchi organlar tomonidan O'zbekiston Respublikasida chiqarilgan qonunlardan belgilangan tartibda, demak, qaror qabul qilinadi va ichki audit xizmati yo'lga qo'yiladi. Ichki audit xizmati bu korxona kuzatuv kengashining qarori bilan tashkil etiladigan korxonaning ichki auditini amalga oshiradigan tarkibiy bo'linmasi bo'ladi. Demak, tarkibiy bo'linmasi asosda tashkil etilishini biz tushunishimiz mumkin. Endi bozor munosabatlariga asoslangan iqtisodiyotga o'tish, bu xo'jalik subyektlarining moliyaviy hisobotlarini, ya'ni buxgalteriya balansi, moliya nazorati to'g'risidagi hisobot, pul oqimlari to'g'risidagi hisobot hamda xususiy kapital to'g'risidagi hisobotlarni xolis tekshiruvdan o'tkazish, ularning realligini ekspert qilish, shu asosda, ya'ni moliyaviy hisobotga xolis xulosa berish, shuningdek, mavjud xato va kamchiliklarni bartaraf etish. Demak, xato va kamchiliklar bo'lsa, uni bartaraf etish bo'yicha o'zi, demak, ustida turib, demak, mana shu asosda bartaraf etiladi, mana bu kamchilikni bunaqa to'g'rilasa bo'ladi degan maslahatlar asosida amalga oshirish. Hamda kasbiy maslahatlarni berish deyapti. Kasbiy maslahatlarni berish degani, ya'ni nomutaxassislarni mutaxassisga almashtirish yoki ish joyidagi holatini undan bunga o'tkazish masalasi bo'yicha ham maslahat berish. Demak, sohasidan kelib chiqqan holda. Hisob kitoblarini tiklash. Misol hisob kitoblarini tiklash deganda, demak, aynan bir davrda hisob kitobini bosh bilan oxirini topolmay qolganda hisoblarni tiklash masalasidan endi shug'ullanar ekan. Ya'ni hisob kitobini tiklash va yuritib berish. Demak, shuni yo'lga qo'yib berish masalasi. Hamda biznes reja, soliq deklaratsiyalarini tuz berishdan iborat maxsus audit deb atalmish faoliyat turini, ya'ni shuningdek maxsus audit deb atalmish iqtisodiy fanni vujudga kelishiga asos bo'lgan. Demak, biz tushunchamizga shunday xulosa bo'lyaptiki, demak, ichki auditda ham, demak, maslahat berish, uni bartaraf etish, soliq deklaratsiya, hattoki biznes rejalarga ham aralashishda, demak, bevosita xizmat qilar ekan. Ya'ni ushbu faoliyat turi va maxsus iqtisodiy fan, ya'ni bizning mamlakatimiz hayotiga mustaqillikdan keyin kirib kelgan, ya'ni bizda unga doir audit sohasida tushunchalar yo'q edi. Ana endi hozirgi kunda bozor munosabati rivojlangan mamlakatda juda uzoq yillardan, ya'ni 2 asr, ya'ni 150 yildan ortiq bo'lgan bu holatda bunga misol keltirishimiz mumkin. Dunyoga mashhur kompaniyalar bor, misol KPMG,
ya'ni Dela Tush, Ernst Yan, yoki bo'lmasam Arthur Anderson va shunga o'xshagan dunyoga mashhur kompaniyalar bu shu kompaniyalardan aytgan kompaniyalardan 2 asr yaqiniga yaqinlashib qoldi faoliyat ko'rsatayotganini. Demak, u bizda esa mustaqillikdan keyin bu sohaga e'tibor jiddiy qilib va shu bo'yicha korxonalarimizga kirib kelishi bilan talqin qilishi mumkin. O'z audit so'zi lotincha so'zdan olingan bo'lib, bu ya'ni eshitaman, ya'ni korxonaning moliya xo'jaligi holati bo'yicha, ya'ni dardini eshitish degani, ya'ni korxonada ayrim yo'l qo'yilgan xatolar yoki kamchiliklarni ustida bir qator hisobni o'rnatish va hisobni bo'yicha kamchilik xatolarni to'g'rilash masalalari, demak, ko'zda tutilgan bo'ladi. Ana endi auditning asosiy vazifalariga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Bunda kompleks yoki tematik audit obyektlari bo'yicha harakatdagi qonunlar va boshqa me'yor hujjatlarga amal qilganliklarni aniqlash, mavjud kamchiliklarni ochib berish yoki bo'lmasa xo'jalik yurituvchi subyektning buxgalteriya hisobi va hisobot holatini baholash va unga xulosa berish, mavjud kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha aniq tavsiyalarni ishlab chiqish hamda xo'jalik yurituvchi subyektlar hisobini yuritish, uni tiklash, soliq deklaratsiyalaridagi tuzishdagi kamchiliklarga to'g'rilash masalalari bilan, demak, shug'ullanishga bevosita xizmat qiladi. Xo'p, auditing predmet deganda biz auditlik tekshiruvini o'tkazilgan obyekt majmuasini quyidagicha tushunishimiz mumkin. Mana audit obyektlarida, misol uchun, moliya xo'jalik faoliyati mujassamlanadi. Xo'jalik mablag'lari mujassamlanadi yoki hisob kitoblar, boshlang'ich oraliq va yig'ina hujjatlar, buyruq va qaror va boshqalar yoki bo'lsa moliyaviy statik hisobotlar yoki moliya xo'jalik faoliyatining ko'rsatkichlari ham, demak, audit obyektlariga kirish bilan belgilanadi. Biz tashqi va ichki audit xizmatining tasnifi jihatdan farqlashimiz mumkin. E'tibor berib turasizlar, mana ichki audit bilan tashqi auditni adashtirib yuborishmaslik uchun men ushbu jadvaldan foydalanishga va undagi ko'nikni hosil qilish uchun, demak, sizlarga osonroq tushuntirish uchun, demak, ushbu jadvaldan kepchikdan holda gaplashamiz. Maqsadi bo'yicha qo'yib oladigan bo'lsak, ichki audit bu korxona rahbariyati tomonidan belgilanadi. Ya'ni korxona rahbariyati tomonidan belgilanadigan xodimni, demak, ichki audit xodimi deb buyruq chiqarishi bilan, demak, ichki audit faoliyatini shug'ullanish mumkin. Tashqi audit unday emas. Ya'ni moliya hisobotlarining haqqoniyligini baholashi va amaldagi qonunchilikka rioya etilgan holda tasdiqlanadi. Ya'ni tashqi, ya'ni boshqa yuridik shaxs sifatida qatnashib kelgan bilan farqlanadi. Endi qo'yilgan vazifalarga ko'ra bu korxona bo'limlari yoki korxonaning talabiga ko'ra korxonaning kengashi va boshqaruvi tomonidan belgilansa, ana endi tashqi auditda esa mustaqil tomonlar o'rtasidagi shartnomaga asosan korxona auditori tashkiloti bo'ladi. Ya'ni auditni tashkilot sifatida xizmat qiladi. Bunga e'tibor berganingiz korxonani ishchi xodimidan kelib chiqqan holda amalga oshiriladi. Javobgarligi bo'yicha bo'lsa, misol tashqi auditda mijoz va huquqiy me'yor hujjatlari ko'rsatilgan uchinchi shaxslar oldida bo'ladi. Bu esa majburiyatni bajarganligi uchun rahbar oldida mas'uliyatni bo'yniga oladi. Endi obyekti bo'yicha bo'lsa, mana korxonaning hisob tizimi va moliyaviy hisobotlarni tekshirish bo'ladigan bo'lsa, bunda boshqaruvning alohida funksional masalalari yechish, ya'ni korxonaning axborot tizimini ishlab chiqish va tekshirishdan iborat bo'ladi. Subyekti bo'yicha bo'lsa, bu auditlik faoliyatini amalga oshirish litsenziyasiga ega bo'lgan yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, bu korxonaning rahbariyatiga bo'ysunuvchi va shtat tarkibidagi xodim bo'ladi. Demak, farqli tomoni shu bilan ham, demak, ancha farqiga borib bo'ladi. Demak, sizlarni audit sohasida ichki va tashqi audit tushunchalari bo'lganda, demak, sizlar ajratib olish imkoniyatlar paydo bo'lishi kerak bo'ladi. Endi huquqiy jihatlari bo'yicha misol uchun e'tibor beradigan bo'lsak, bu faoliyat turi bo'yicha bu ijrochi faoliyat, ya'ni ijro rahbariyat tomonidan ijro etish bo'yicha bo'ysunuvchi bo'ladigan bo'lsa, bu tashqi audit bu tadbirkorlik faoliyati ya'ni biznes bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxs hisoblanadi. O'zaro munosabatlar bo'yicha esa bu teng huquqli sherikchilik, ya'ni mustaqillik bo'ladi bular, ya'ni sherikchilik asosida yoki mustaqil o'zi harakat qilayotgan auditor sifatida kiradigan bo'lsa, bu korxona rahbariyatiga bo'ysunishi va undagi mustaqilligi, demak, korxona rahbarida bo'ladi. Farq shunda. Xizmatlar uchun haq to'lash prinsipiga ko'ra bo'lsa, demak, bu shtat jadvallari asosida bo'lsa, ichki audit, tashqi audit bu haqni mijoz korxona yoki uni roziligi bilan, ya'ni kelishilgan narxlarda, demak, shartnoma summasida kelishilgan shartnomalarga asosan, demak, haq oladi.
Endi uslubiy jihatdan bo'ladigan bo'lsa, ular hammasi bir xil bo'ladi. Ya'ni u yerda ya'ni O'zbekiston Respublikasi chiqargan qonunchiliklardagi chetga chiqishlar yoki chegaralar, qoidalar asosida amalga oshirilgani uchun bunda farqlash bo'lmaydi. Yoki hisobotning taqdim etish bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, auditorlar yakuniy xulosasini beradi, belgilangan muddatlarda, belgilangan vaqtlarda va u majburiy qilib belgilangan. Ana endi ichki audit esa korxona egasi boshqaruv organiga bog'liq bo'ladi, uning muddatlari va taqdim etish holatlariga e'tibor beradi. Ichki audit xizmati tashqi auditdan ikkita asosiy farq bilan ajralib turadi. Birinchidan, tashqi audit korxonaning moliyaviy hujjatlarining to'g'riligini tasdiqlashga asoslanadi. Ichki audit esa bu asosiy mavjud nazorat tizimini uning turli bo'linmalaridagi ishlab chiqarish, marketing, savdo, sotiq, moliya va boshqa ishlarning holatlarini aniqlashga qaratiladi. Ikkinchidan esa bu tashqi audit birinchi navbatda korxona mijozlari bo'lmish iste'mol, kreditor, soliq inspektorlari, ya'ni soliq organlariga yoki masalan boshqa qiziquvchilarga ma'lumot tayyorlaydigan bo'lsa, ichki audit esa korxonani boshqaruv degan qiziqishidagi kengash xodimlariga, demak kengashdagi kuzatuvchilarga, demak tayyorlab berish bilan farqlash mumkin. Ana endi bu ichki audit bo'limi boshlig'i, ya'ni korxona rahbari faoliyat natijalari haqida hisobot berish, tasdiqlash uchun o'z faoliyatini olib borish rejasini, uni amalga oshirish tartibini ma'lum qilish, ya'ni tekshiruv paytida reja o'zgargan taqdirda bu o'zgarishlar haqida ma'lumot berib turish kerak bo'ladi. Ya'ni korxona rahbariga, demak, mana shu bo'yicha o'zining dasturlari, o'zining xatti-harakatlarini, demak, rahbari bilan kelishilgan holda amalga oshiriladi. Endi ma'lumotlarni to'plash jarayonlarida bo'ladigan ayrim cheklovlar haqida ham ma'lumotlar berish kerak bo'ladi. Misol, ayrim bo'limlar ma'lumot berishda bo'yin tovlashi mumkin, vaqtim yo'q, yo'qolgan, olyapman, kelyapman degan so'zlarga, demak, bu haqidagi ma'lumotlarni korxona rahbariga berish bilan ham amalga oshirish mumkin. Endi ichki auditning o'ziga xos xususiyatlari shundan iboratki, u xo'jalik operatsiyalari sodir etilayotgan va hujjatlar bilan rasmiylashtirilayotgan paytda amalga oshirib, ishdagi kamchiliklarni o'z vaqtida aniqlashga hamda ularning oldini olish maqsadida tegishli chora-tadbirlarni qabul qilish imkoniyatini beradi. Demak, sizlar bilan biz ushbu mavzuda tashqi auditni, ichki auditni tushunchalarida, demak, ham nazariy ham amaliy ma'lumotlarga ega bo'ldik. Demak, o'ylaymanki, sizlar bu bo'yicha qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, demak, meni quyidagi keltirilgan manzillarimdagi telefon raqam va telegramlarimga bemalol savol berishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'linglar.